Assalomu alaykum. Bugün 9. sınıf kimyo fanidan 6. laboratoriya ishini o'tkazish metodikasi bilan tanishtiramiz. Mavzu tuzlar eritmalarining elektrolizi. Buning uchun bizga o'qituvchilarimiz yordam berishadi. Samarqand viloyati Pazdarg'om tumani 52. maktab kimyo fani o'qituvchisi Boboqulov Orif Islomovich va Nurobod tumani 42. maktab kimyo fani o'qituvchisi Kildiyarov Nuriddin Afg'on o'g'li yordam beradi. Asboblar bilan va reaktivlar bilan tanishib oling. Tuzlar eritmalari: mis 2 sulfat eritmasi, natriy xlorid eritmasi. Xo'p, kaliy bromid eritmasi, kaliy yodid eritmasi berilgan. Va bizga tokni kamaytir beruvchi asbob, stakanlar, elektrodlar kerak bo'ladi. Marhamat, ko'rib tanishishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli kimyogarlar. Bugun men sizlarga 3-ta 4-ta yangicha laboratoriya ishlaridan ko'rsatib bermoqchiman. O'sha laboratoriya ishlarida asosan nimaga qaratilgan? Hozirgi paytda moddalarni maktablarda tugab qolgan sababli o'sha moddalarni o'zimizning mahalliy sharoitdan kelib chiqqan holda kimyo darslariga o'shalarni sintez qilib olib, hosil qilib va ularni kerakli bo'lgan mavzularga, laboratoriya ishlariga qo'llashimiz mumkin. Bu uchun eng avvalo elektroliz qurilmasini tanlab olishimiz kerak. Endi bu tokni pasaytirib beradigan qurilmani topish qayerdan topsak bo'ladi? Ya'ni har bir maktablarda noutbuklar bor. Hozirgi bitta maktabga 30-40 ta noutbuk bo'ladigan bo'lsa, o'sha noutbuklarni mana shu pasaytirib beradigan qurilmasini bemalol topish mumkin. Agar o'sha tok qurilmasiga undan ham yaxshi bo'lgan bir qurilma bor, bu akkumulyator. Hozirgi paytda o'shanaqa bir asboblar borki, o'sha asboblarni ichida shurupovyor deymiz, o'sha shurupovyorni ichidagi asbobda mana shunday akkumulyator bor. Bu akkumulyator bundan ham yaxshi tok beradi. Ham buni yana bitta qulayligi, istalgan joyga uni olib, kistaga solib borsak ham bo'ladi. Endi maktablarda hozirgi paytda ko'proq mis elektrodlar tarqatilgan, berilgan. O'sha mis elektrodlarini bir kamchilik joylari juda ko'p. O'sha mis elektrodlarini kamchiligi nimada? Mis elektrod grafit elektrodga o'xshab enet elektrod emas. Mis elektrodlarini elektrolizda qo'llashga ba'zi tuzlariga, ba'zi kislotalarga, ba'zi moddalarga u to'g'ri kelmaydi. Mana shu uchun bu mana shunaqa mis elektrod maktablarga berilgan, usti tez zanglab qoladi va mis tuzlariga to'g'ri kelmaydi. Endi bu uchun eng avvalo biz tanlab olishimiz kerak grafit elektroddan. Mana shu grafit elektrodni enetlik darajasi oltin, platina, kumush yoki palladiy elektrodi bilan barobar bo'la oladi. Mana shu uchun enetlik darajasi o'shalar bilan barobar, lekin oltin yoki platinaga nisbatan 1000 barobar, 1500 barobar iqtisodiy jihatdan arzon bu. Mana shu uchun bularni moddalarni elektroliz qilishda eng qo'l keladigan va sanoatda ham xuddi mana shu elektrodlardan foydalanib kerakli bo'lgan moddalarni olamiz. Moddalarni elektroliz qilgan paytida birinchi kaliy yoditni elektroliz qilamiz. Bu uchun mana bu kaliy yodit tuziga suv qo'shib eritmaga aylantirib olamiz. Buning uchun kaliy yodit eritmasini tayyorlab oldik. O'sha eritmani kichikroq stakanga solib olamiz. Agar qancha kichkina stakandan foydalansak, uni konsentratsiyasi ham kattaroq bo'ladi. Kaliy yodid eritmasini elektroliz qilamiz. Bu enet elektrodlar yordamida elektroliz qilamiz. Kaliy yodid eritmasini elektroliz qilgan payti mana boshladik. Mana agar bir necha sekundga o'sha grafit elektrodlar orqali mana yod eritmasi hosil bo'ldi. 10 sekund vaqti ichida mana shu kaliy yoditni elektrolizi hosil bo'ldi va eritmani ichida yod ajralib chiqdi. Eritmani muhitini bir vaqti o'zida fenolftalein eritmasi bilan tekshirib olamiz. Bu uchun eritmaga fenolftalein eritmasini mana bunday idishlarga qo'yib olib turib, uni sepamiz.
mana ko'rdik ki rang pushti rangga kirdi. Demak, bu yerda nima hosil bo'lyapti? Bu yerda bu ishqor eritmasi borligidan dalolat beryapti. Elektrolizni reaksiya tenglamasini yozmoqchiman. Ko'rib turganingizdek, mana shu eritmada sodir bo'lgan oksidlanish qaytarilish reaksiyasini reaksiya tenglamasi mana shunday. Ya'ni kaliy yoditni suvda elektroliz qilgan paytiga, demak, vodorod uchib ketadi. Yod esa cho'kmaga tushadi. Yod o'zi aslida suvda kamroq eriydi va boshqa organik eritmalarda juda yaxshi eriydi. Agar bu ikkalasi chiqib ketsa eritmadan, eritma nimaga aylanyapti? Kaliy gidroksidga aylanyapti. Kaliy gidroksidga aylanishini fenoftalein bilan biz isbotlab, buni qizilga qizil rangga o'tganini tekshirib chiqdik. Endi ikkinchi laboratoriya ishi kaliy bromidni elektrolizini amalga oshirishimiz kerak. Bu uchun avvalo kaliy bromidni eritmasini yasab olamiz. İkinci qurilma akkumulyator batareyasi orqali o'sha elektrolizni amalga oshiramiz. Bittasi katod, bittasi anod. O'zi mana 10 sekundda ichida o'zi bitta tarafi sarg'ayib bora boshlayapti. Elektrolizda birdaniga ham brom, ham vodorodni yig'ib olishni ko'rsataman. Mana bu yerda vodorodni yig'ib olish uchun biz vodorod katod elektrodga katod elektrodni probirkani ichiga suvni to'ldirib tiqamiz va shu eritmani buni ohistalik bilan eritmaga tushiramiz. Va gaz chiqishni boshlayapti. Agar ko'ringan bo'lsa, mana bittasida sarg'ayib brom chiqyapti, ikkinchisida vodorod ajralib chiqyapti. Endi bu vodorod to'lguncha biz bu elektrolizni reaksiya tenglamasini yozishimiz kerak. Elektroliz ta'sirida probirka vodorodga to'ldi. Bu uchun 4 minut vaqt ketdi. Endi shuni vodorodligini isbotlash uchun uni yoqib ko'ramiz. Mana portladi va qaranglar, qo'limga nima hosil bo'ldi? Ya'ni o'sha vodorodni kislorodda yonishidan hajm kamayishiga qarab ketdi. Hajm kamaygandan keyin demak, u ichida vakuum hosil bo'ladi va vakuum mana shunday qilib qo'limni tortib turibdi. Eritmada bromli suv hosil bo'ldi. Endi mana bu bromli suv 10-sinfdagi etilen atsetilenlarda demak, bromli suvdan o'tkazgan payti bromli suv rangsizlanadi. Mana shu uchun demak mana bu ishlarga ya'ni alkinlarda xossalarni tekshirishga bromli suv juda qo'l keladi. Ko'rib turganingizdek, elektrolizni mana shunday boryapti, demak bu yerda katodda vodorod ajralib chiqyapti, anodda brom suyuqligi ajralib chiqyapti. Endi osh tuzi eritmasini tayyorlab olishimiz kerak. Buning uchun uni yaxshilab aralashtirib kichikroq idishga solamiz. Bu kichikroq idishni idishga grafit elektrodlarini tiqib, elektr tokini o'tkazgan paytida bitta elektrodga, ya'ni katodga vodorod ajralib chiqadi, anodga esa xlor gazi ajralib chiqadi. Elektroddan chiqadigan xlor suvda eriydi va xlorid kislota hosil bo'ladi va gipoxlorid kislota hosil bo'ladi. Endi bu kislota hosil bo'lishini hididan bilamiz. Mana shunday hidi o'ziga xos bir hid chiqarib turadi. Endi bu eritmani ham birdaniga muhitini birdan tekshirib olamiz. Ya'ni fenoftalein eritmasi bilan tekshirganimizda mana qizil rangga kirdi. Endi bu demak, buni ichida kaustik soda eritmasi ham hosil bo'lyapti. Mis sulfat tuzini elektrolizi. Bu uchun elektrolizga mana shuni tiqdik. Bor yo'g'i 1 minut vaqt o'tar o'tmasi mana bu yerda
agar bilinsa, bir minutda ichida mis toza mis elementi elektrodga o'tirib qoldi. Ya'ni katodga mis ajralib chiqdi. Anodga esa kislorod molekulalari ajralib chiqyapti. Uni kimyoviy reaksiya tenglamasi bilan ifodalasak, demak, mana bu yerda sulfat kislota hosil bo'lyapti eritmada va mis ajralib chiqyapti va bu anodda esa kislorod ajralib chiqyapti. Endi chiqayotgan ya'ni chiqayotgan mis o'zi ko'rinib turibdi, lekin mana bu yerdagi eritmani metil oranj indikator eritmasi bilan sinab ko'ramiz. Mana bu yerga sinaydigan bo'lsak, mana metil oranj indikatori qizil rangga bo'yadi. Ya'ni bu kislotalik muhitdan dalolat beradi. Endi buni reaksiya tenglamasi, demak, sulfat kislotada metil oranj indikatorini tekshirganimizga sachratib, mana bu yerda demak kislotalik xossasini beradi. Mana shu bilan laboratoriya ishimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarimni kuzatib boring.